Hammaga assalomu alaykum. Birinchidan, mashinani man o'zim olganim yo'q. Bitta tanishim olib bergan, kim olib berganini sizlarga aytishga должен emasman. Xalqdan yig'ilgan pul, man xudo haqqi aytyapman, 15 million so'm yig'ildi. Hammasini Alloh biladi, ko'radi, ko'rib turibdi. Yordam qilganlardan Alloh rozi bo'lsin. Man ularga rahmat aytaman. Haligacha rahmatimni aytaman. 15 million so'mni man uyga ta'mirlashiga berganman. И mani 4 yil bloger bo'lgan bo'lsam, yig'ilgan pullarimni hammasini uyni remontiga tiqib yubordim. Tomni o'ziga 60 million ketdi. Uyni o'ziga, ichlariga 40 million ketdi. Ularni hammasini o'zim qildim. Xalqdan yig'ilgan pul 15 million so'm. Eshitdinglar. Mashinani man o'zim olganim yo'q. Qaysi pulimga olaman man mashinani? Qaysi? Просто u aytdi, man mashina olib beraman, lekin Anoshka, kazinoni boshqa reklama qilmaysiz, dedi. Kazinoni boshqa reklama qilmaysiz. Man va'da berdim, kazinoni reklama qilmayman, qimorni reklama qilmayman, dedim. И u odam menga mashina olib berdi. Lekin aytdi, man olib berganimni hech kim bilmasin. Man olib berganimni hech kim bilmasin. Любой odam maqtangisi keladi, что mashina olganini Instagramga qo'ygisi keladi, to'g'rimi? To'g'ri. Man bunaqa odamlar aktiv yig'ish uchun bunaqa gapirib, прям во bo'lib ketadi deb o'ylamadim, to'g'risi. И man mashina qo'yganimdan keyin ko'pchilik xalqlar mani yomon ko'rib qoldi. Iltimos qilaman, xalqimiz, mani yomon ko'rmanglar. Uyim yonganini Alloh ko'rdi. Uyim yongan paytida man реально aytaman, qiyin vaziyatga tushganim rost edi, rost edi. И anu kuni esinglardan man sizlarga hozir sanasi bilan qo'yib qo'yaman. Вот ketma ket man обзор qilib qo'yib berdim uyimni. Remont уже bityapti deb, to'g'rimi? Xalqdan yig'ilgan pul 15 million. Manga Raisboy aka o'zlari 10 million berdilar. Общий 25 million bo'lyapti. И qaysi ahmoq odam o'ylaydi, что post qo'yganman, kartamga bitta bola 99 million tashlab berdi deb. Qanaqa qilib uni reklama ekanligini sizlar bilmadinglar? Man u bola bilan post ulaganman, kollab bo'lgan u yerda. Reklama uchun man 30 million so'm oldim. To'g'ri, tan olaman, biza uni хайп qildik и reklama olganimni man tan olaman. И ko'pchilik bildi, manimcha, uni reklamaligini. Blogerlar, man umuman gapirmayman. Video ishlab chiqarayotganlar, manga farqi yo'q. Sizlar nima qilyapsizlar, qanaqa video ishlaysizlar, manga umuman farqi yo'q. Просто man so'rayotgan narsam, xalq, mani yomon ko'rmanglar. Sizlarni man yaxshi ko'raman. Boringlarga shukur. Sizlarga mingdan ming rahmat aytaman. Вот ustalarni o'ziga yig'ilgan pul xalqdan yig'ilgan pul edi. Man o'shani o'zini berdim. Mani to'g'ri tushundinglar degan umiddaman. Hammaga rahmat aytaman.